Yo, obunachilar, salom alaykum, assalom. Mana video chiqyapti bugun ham. Bugun biz o'sha обнова dagi yangi mashinani обзор ini qilamiz. Да, do'stlar, topdilarim, bu o'sha Formula 1. Biz bugun uni обзор ini qilib ko'ramiz. Agar vaqtimizda bo'lsa, boshqa mashinani ham sizlar ham ko'ramiz. Да, bitta risk o'tkazadi. И obunachilar. O'zim qizil qildim buni. Buni qilgan ekan shekilli. Ana o'sha o'tgan safargi обнова dagi mashinalar tuningini ham ko'rib qo'ydilaring. Bizada formula, mana formula do'stlar. Men 2-3 marta nik ko'rdim. Videoda ko'rgan bo'lsalaring kerak. Shortslarni ko'rayotganlarga katta rahmat. Mana do'stlar, biz normalroq tuning qilamiz bugun buni. Mercedesnikidan qilganman. Давай, haydi. Давай. Formula 1. Onlaynga kirish niyatim yo'q, chunki cheaterli bo'lib qoladi. Hammani to'g'ri, zerikib qolmaylik. Bo'lmasam bizada xo'sh. Obunachilar, mana hamom aytdi, ko'rib turgan bo'lsalaring, o'l. Короче, ko'rib qo'ydilarim bir amallab. Ну, тогда let's go. Let's go. O'lisizlar, mana shunaqa qilamiz. Chiroyli ob-havo biza yo'lga chiqib qolamiz va formulamizni oh. Bu sekundiga do'stlar, bu 100 dan o'tyapti-da bu. Bu просто mashina emas-da, obunachilar, bu bolidda, bu Formula 1, F1. Xo'sh, давай. Biza reytingini ko'rib kuchaytiramiz и о, серьезно. Серьезно, ikkita narsani xolos. Yo'q. Ну-ка. Reytingini, voyda, reytingni o'zi 3000 borlar. Voyda, bu formulami? To'g'ri do'stlar, bu eng yuqori anavi bo'lsa kerak reyting. Oho. Uka, давай biza sinab ko'raylikchi. Oxirigacha T6 gacha kuchaytirsak hammasini reytingi necha bo'lib ketar ekan. Ну-ка, qani sinab ko'ramiz. Uch 3,5. Valla o'zi 3,5. Men buni bolalar birinchi reytingni endi sizlarga ko'rsatdim. Shortsda. Umuman do'stlar, men bunchalik tez deb o'ylamadim. Uch reyting 3,5. Nitrani keyinroq olib turamiz. Nitrani oxirida qo'yaman bolalar. Reklamani ko'rmaysizlar, sizlar men bilan qo'shilishib, to'g'rimi? Oho, obunachilar o'sha 4000 dan o'tdi. 4000 dan o'tdi. Oh xudo. Hozir ko'ramiz biz bolalarni ham. Ya'ni reyting 5000 gacha borsa kerak. Da 5000. Masalan, bizda maksimal скорости to'ldi. Razgoni ham maksimalda, boshqaruv eng balanti. Boshqaruv qolgan mashinalarga qaraganda baland. Tormoz ham tez. Ну, давай. Men hozir nitrani ko'raman obunachilar, и sizlarga video davomini olaman. Mana nitrani ham qo'yib oldik. Reklamani bir amallab ko'rib, da ekan sirenani ham qo'yaylik. Sirena kerak emas. Qanday qo'yilar ekan? Qapiga qo'yildi. Ana yerga qo'yilibdi. Mana ikki chekkasiga qo'yilyapti kichkinasida. Shunisini qo'yamiz. Bu задний qanday bo'larkan? Bo'ldi, shunaqa ekan. Biz задний ga ham qo'yib ko'ramiz. To'g'risi, do'stlar, bizga sirena kerak bo'lmasa ham kerak. Qani bo'lmasam. O, mashina tezlashdimi, yo'q, bilmayman, shunda u ana yo резкий lashdi to'g'risi. Да, резкий rog'iga qandaydir o'zgarish bor. Man bunga нормальный roq rasmlar yopishtiray. Qolgan hamma yo'g'i чёткий. Mercedes turadi. Mercedes bo'lsa zo'ra qiynalib qo'yganman. Unda nima? Ana shu tursin. Buni o'chiramiz. Bu ham turaversin, bu ham yaxshi turibdi. Bu ham yaxshi. Mana shuni o'chiramiz, kolxoz. Bu ham kolxoz. Shunaqasiga menga yoqdi oldim. Вообще нормальный. Chiroyli turibdi. Да, biza yozuv qo'shaylik. Да, yozamiz hozir. Ha, bolalar, man yozuvni qildim. Yonma cho'q qolibdi-da. Onangni. Ha, kerak emas. Bo'lmasam biz endi formulamizni ko'ramiz. Maksimalkalarni chiqamiz. Oh, man ultra qo'yganim yo'q, chunki ko'tarmaydi ultrani. Razgon oladigan, родной. O'zi. Ну, to'g'risini aytaman, mashina tez. Faqat bitta minusi judayam tezda, o'ta bo'ldi, o'ta tez. Mana bunaqa подсветка qo'yib olamiz, mana. Endi ketdi. Mana formulada drift. Okay. Okey, obunachilar, bo'lmasam man hozir o'sha joygacha borib olay, sizlarni kuttirib o'tirmay. Mana bolalar, kelib oldik. И да, bitta narsani qilib olaylik-da, salonni ham ko'raylik. Kelinglar. Ishi yo'q bunda mana. Oho, salon вообще, do'stlar, hamma karbon ekanda formulada. Vau. To'g'risi, formula boshqaradiganlarga havasim kelmayapti. Shuncha tugmani bosib tashladi. Bo'lmasam, ishi yo'q, kayf. Mana mashina tushiramiz, do'stlar, mashina shunday ketyapmiz. Taq mashinadan tushdik, boshqa ketaverdi. Zo'r. Давай. Bo'lmasam 1, 2, 3 demasdan ketdik. Formula tezligini ko'ramiz. O'rtadan yurmaymiz, bo'lmasam yeramizni ko'ramiz. Boshqaruvi yaxshi qolgan mashinalarga qaraganda. Tezlik. Tezlik. Серьезно. 462 martga. Atigi 462 mi? Oh, Ferrari ham bundan uzoqqa boradi-da, lekin bolalar La Ferrari. To'g'risi La Ferrari bundan uzoqqa borgan. Bundan tez. Uni Formula poyga yaxshi ekan, do'stlar. Boshqaruvi, qolgan narsalari tufayli. Wow! What? What? Sizlardan like. Sizlardan like. 50 ta obunachi qilishlaring shart. Majbur. Mana shunday truklarni qilayotganim uchun like bosishlaring shart. Давай, bizlar bola toqdan chiqib ko'raylikchi, formula qanchalik. O'l, o'l, tushundingmi? O'l. O'l. Bunaqa formula car parkingda ham bor, bolalar. O'zingni bos. Qatima. Arqa bilan chiqish. Ya, o'l, o'l. Ну, to'g'risini aytaman, formula yaxshi. Minsa bo'ladigan, olishga arziydigan mashina. Qiynalmaysizlar olsalaring. Pullaringni ayamasdan olaveringlar. Xo'pmi? Olish kerak shunaqa mashinani. To'g'rimi? Olish kerak. Olish kerak. Ну, mayli, mansay. Ну, короче, do'stlar, обзор shu, formula нормальный, bossa bo'ladigan, olsa bo'ladigan, bir tiyinga qimmat bas. Pulga arziydi, do'stlar, pulga arziydi. O'shanga formulani olaveringlar. Man evakuator chaqirib kelaman. Sizlar bo'lsa yaxshi dam olinglar, shirin tushlar ko'ringlar. Video ertalab chiqadi. Обед ga yaqin chiqib qoladi. Video qo'ygan bo'lsam kerak. Ну, короче, 50 ta obunachi, biza kanalda yangi inson qo'shiladi va biza tez-tez tushishni boshlaymiz. И do'stlar, biza keyingi videolarda boshqa qolgan mashinalarni ham обзор ni qilamiz, o'tib qolgan to'rtta mashinani. И sizlar sog' bo'linglar, omon bo'linglar, sizlar bilan Kirish UZS.